Agar shu tepaligidan tepib 3ta imkoniyatda koptoni yashikka tushirsam, o'rtog'im meni ovqatlanishga olib kiradi. Birinchi imkoniyat juda ham noaniq, ikkinchisi esa voy, kosmosdan chiqib ketdi va uchinchisi nahotki to'g'ri yo'nalishda ketyapti. Vau, gap yo'q, tushdi. Endi esa mazza qilib ovqatlanaman. 3ta jarima zarbasidan 2tasini golga aylantirsam, o'rtog'im sochi tepakal bo'ladi. Birinchisi gol, ikkinchisi noaniq, uchinchisi va yana gol. Yangi soch muborak bo'lsin do'stim, yarashibdi. Endi esa o'rtoqlarim orasidan kim birinchi bo'lib tepadagi ishtanga yetkizsa, o'shanga 1 million so'm beriladi. Va birinchi zarba, gap yo'q, birinchi urinishdayoq javlon 1 million so'mlik bo'ldi.